O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida 8-aprel kuni joriy yilning 1-choragida to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar va xalqaro moliya tashkilotlari ishtirokidagi loyihalar amalga oshirilishini tahlil qilish 1-yarim yillikka doir vazifalarni belgilash masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. 2019-yilgi investitsiya dasturiga muvofiq jami 3200 dan ziyod investitsiya loyihasi doirasida qariyb 14 milliard dollar miqdoridagi kapital qo'yilmalarini o'zlashtirish rejalashtirilgan. Shundan 4 milliard dollardan ortiq to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish belgilangan. Yig'ilishda investitsiya loyihalari tarmoqlar va hududlar kesimida tahlil qilinib, olib borilayotgan ishlar yuzasidan tegishli rahbarlarning hisobotlari eshitildi. Muddatidan kechikayotgan loyihalarning muammoli jihatlari muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari investitsiyalarning o'z vaqtida o'zlashtirilishini ta'minlash uchun yangi nazorat tizimini joriy etishni taklif qildi. Unga ko'ra, to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar ishtirokidagi barcha loyihalar 4 ro'yxatga bo'linib, alohida va izchil nazorat qilib boriladi. Prezident to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar va xalqaro moliya institutlari mablag'larini jalb qilish borasida imkoniyatlar to'liq ishga solinmaganiga e'tibor qaratib, tarmoqlar va hududlarga oid yangi investitsiya loyihalarini ishlab chiqish zarurligini ta'kidladi. Yig'ilishda Toshkent shahriga sarmoya jalb etishni kengaytirish, investitsiya loyihalari uchun yer uchastkalari va davlat mulki obyektlari berish borasidagi ishlar ham muhokama qilindi. Oliy darajadagi tashriflar yakuniga ko'ra tasdiqlangan yo'l xaritalari ijrosiga ham e'tibor qaratildi. Prezidentimiz yo'l xaritalaridagi chora-tadbirlarni tez va izchil amalga oshirish, bu borada hukumatlararo komissiyalar faoliyatini jonlantirish zarurligini ta'kidladi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 11 aprel kuni Birlashgan Arab Amirliklarining hukumat va kelajak ishlari bo'yicha vaziri Muhammad bin Abdulloh Al-Qarqoviy boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Joriy yilning mart oyida Abu Dabi va Dubay shaharlarida bo'lib o'tgan oliy darajadagi sermahsul uchrashuvlar ikki davlat o'rtasidagi sheriklikni mustahkamlash va amaliy hamkorlikni kengaytirishda yangi bosqichni boshlab bergani qayd etildi. Suhbat davomida davlat tashkilotlari, ilmiy markazlar, yetakchi kompaniya va korxonalar, bank moliya institutlari darajasida faol muloqot va almashinuvlarni davom ettirish muhimligi ta'kidlandi. Mamlakatlarimiz ekspertlari hamkorligida ustuvor yo'nalishlarda hamkorlikni yo'lga qo'yish bo'yicha aniq takliflar tayyorlash yuzasidan kelishuvga erishildi. Muhammad Al-Qarqoviy Birlashgan Arab Amirliklari rahbariyatining mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stlik va sheriklik munosabatlarini izchil rivojlantirish borasidagi intilishi qat'iy ekanini ta'kidladi. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev shu kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Afg'onistondagi yarashish masalalari bo'yicha maxsus vakili Zalmay Xalilzodni qabul qildi. Uchrashuvda mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlarni yanada kengaytirishga doir, shuningdek xalqaro va mintaqaviy ahamiyatga molik dolzarb masalalar ko'rib chiqildi. Afg'onistondagi vaziyatni hal etishda mamlakatlarimiz hamkorligining holati va istiqbollariga baho berildi. Afg'onistonda tinch siyosiy jarayonni boshlashda afg'on xalqining bosh rolini nazarda tutgan holda xalqaro hamjamiyat sa'y-harakatlarini samarali muvofiqlashtirish zarurligi qayd etildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 12 aprel kuni Omon Sultonligi, Qirg'iziston Respublikasi, Turkiya Respublikasi, Indoneziya Respublikasi va Qozog'iston Respublikasining mamlakatimizdagi favqulodda va muxtor elchilari etib tayinlangan Ahmad bin Said al-Kasiri, Ibrahim Junusov, Mehmet Sureya Er, Sunario Kartadinata hamda Darxan Satibaldidan ishonch yorliqlarini qabul qildi. O'zbekiston Respublikasi va Omon Sultonligini do'stlik va mushtarak diniy qadriyatlar bog'lab turishib, o'zaro munosabatlarni tizimli va uzoq muddatli asosda rivojlantirishga intilayotgani qayd etildi. O'zbekiston va Qirg'izistonni ko'p asrlik an'anaviy do'stlik, qardoshlik va o'zaro hurmat rishtalari bog'lab turadi. Prezidentimiz keyingi yillarda davlat rahbarlari darajasida ochiq va ishonchga asoslangan muloqot o'rnatilgani, strategik sheriklik munosabatlari jadal rivojlanayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi. Keyingi paytda O'zbekiston Respublikasi va Turkiya Respublikasining o'zaro hurmatga asoslangan ko'p qirrali aloqalari strategik sheriklik darajasiga ko'tarildi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Turkiyaga davlat tashrifi hamda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning O'zbekistonga davlat tashrifi hamkorlikni mutlaqo yangi bosqichga olib chiqdi. Indoneziya O'zbekistonning Janubi-Sharqiy Osiyodagi an'anaviy ishonchli hamkori. Mamlakatlarimiz o'rtasida turli tarmoqlarda, jumladan ziyorat turizmi sohasida qo'shma dastur va loyihalar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston va Qozog'iston munosabatlari yaxshi qo'shnichilik, mustahkam do'stlik va qardoshlik rishtalariga asoslangan. Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qosim-Jomart Toqayevning joriy yil 14-15 aprel kunlari O'zbekistonga amalga oshiradigan birinchi davlat tashrifi strategik sheriklikni izchil kengaytirishga xizmat qilishiga ishonch bildirildi.